Yana burchatklarni sindirib tashlaymiz, akalar. Mana, hoji aka, liniyalarga ham bitta e'tibor beraveramiz. Yuvushidan, suvdan hech xijolatchiligi yo'q. Full variantida qilib beriladi. Ekonom variantida qilib beriladi. Xudo xohlasa, 15 yil, 20 yil bemalol turaveradi. Xudo xohlasa, sifatdan muammo bo'lmaydi. Layk qizartirib qo'yaverasizlar, inshaalloh deb kommentariyaga yozib ketaverasizlar. To'g'rimi, aka? Erondan, Rossiyadan keladi bu segmentlari. Чёткий qilib berishadi. Bemalol kelib aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasalar kelib tepasida ko'rib, ish jarayonini ham ko'rishlari mumkin. СМЕС larigacha конкретный javob beradi. Bu фасадный plitkalarimizda narxi bilan tanishtirib o'tsangiz. Ha, narxi 85 ming so'm, 95 ming so'm, 55 ming so'mdan boshlanadi. Xo'p, buni farqi nimada? Farqi sifatida, narxida. Eron sement ishlatiladi bularga. To'liq 600 marka sement ishlatiladi. Laklari o'chib, ranglari o'chib ketadigan mahsulotlar emas, xudo xohlasa. Mahsulotimiz ichidan sindirib ko'rishlari ham mumkin. 55 ming so'mdan 95 ming so'mgacha bo'ladi. Narxlar sifatlariga javob beriladi, laklari качественный ga javob beradi. Quyoshda ranglari o'chib ketmasligiga ham javob beriladi, akalar. Bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab, vodiy bo'ylab hamma joyga yetkazib berish доставка larimiz bor, kelishgan narxlarda. Vodiy bo'ylab, akalar, chiroyli narxlarda доставка sini yetkazib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qirg'izistonlarga ham доставка qilib beramiz. Xudo xohlasa, uyaltirib qo'ymaydigan chiroyli фасадный plitkalar. Qani ketdi. Manzilimizni aytib o'tamiz. Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Qo'shtegirmon qishlog'ida bo'ladi. Bemalol kelib pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akam чёткий narxlarda qilib beradi.